Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar. Biz e'tiboringizga 5-sinf tabiiy geografiyaning boshlang'ich kursi darsligi yuzasidan tayyorlangan, mavzulashtirilgan testlar to'plamini taqdim etamiz. Ushbu testlar to'plami Android qurilmalariga mo'ljallangan bo'lib, dastlab dasturni Android qurilmamizga o'rnatamiz. O'rnatish tugmasi orqali qurilmamizga o'rnatamiz. Hamda ushbu dasturni ishga tushiramiz. Dastur ishga tushgandan keyin dastlabki muloqot oynasi ochiladi. Ushbu muloqot oynasida ko'rib turibsiz, Namangan davlat universitetining GeoExplorer tadqiqot klubining logotipi tasvirlangan. Ushbu dasturni sozlamalar bo'limiga kiramiz va ushbu holatda ovozni balandligini yoki tebranishni, musiqalarni boshqarishimiz mumkin. Dastur mualliflari haqida biz haqimizda bo'limida tanishishimiz mumkin. Dastur mualliflari Abdurahmon Botirjon, GeoExplorer klubi rahbari, Sirmat Sunatulla, GeoExplorer klubi a'zosi hamda dasturchi Abdullayev Akmaljon tomonidan dastur ishlab chiqilgan. Endi esa biz bilan bog'lanish tugmasi orqali biz geografiyada zamonaviy ta'lim, ya'ni Botu Geo Innovation Telegram kanali bilan bog'lanishimiz mumkin. Endi esa dastur qo'llanmasi bilan tanishib chiqamiz. Dasturda 4 ta asosiy qoida mavjud. Har bir savol uchun 5 balldan ball ajratiladi. Tashlab ketilgan har bir savol uchun 2 balldan olib tashlanadi. 50-50, ya'ni 4 ta variantdan 2 tasini olib tashlash uchun 4 tanga kerak bo'ladi. Savolni o'tkazib yuborish, savolni minus ballarsiz o'tkazish uchun 2 ta tanga olib qolinadi. Test so'rovida boshqa foydalanuvchilarning tanlovini tekshirish uchun ham 4 tanga olib qolinadi. Vaqtni asl holatiga qaytarish. Agar sizda ko'proq vaqt kerak bo'lsa, vaqtni qayta tiklash uchun 2 tanga olib qolinadi. Siz o'zingizni balingizni boshqa ilova foydalanuvchilar taqqoslashingiz ham mumkin hamda o'z darajangizni tekshirib o'tishingiz mumkin. Endi esa keling test bajaramiz. Buning uchun start tugmasini bosamiz va boblarni ko'rib chiqamiz. Boblar 7 ta bob. Biz har bir bobni masalasini yoki testini bajarishimiz uchun bosqichma-bosqich o'tishimizga to'g'ri keladi. Buning uchun biz birinchi bobning birinchi bosqich savollarini ishga tushiramiz. Diqqat, vaqt ketdi. Mana vaqtimiz 30 sekund. Safarnoma asari muallifi kim? Bizdan so'ralmoqda. Yerni sharsimon yumaloq bo'lsa kerak degan dastlabki tasavvurlar qachon paydo bo'ldi? 1498-yilda kimlar Afrikani aylanib Hindistonga bordilar? 1519-1522-yillarda kimlar ekspeditsiya qilganlar? Yerda Magellan. Toshkent globusining massasi qancha? Dunyodagi eng birinchi xaritani kim chizgan? Toshkent globusining aylanasini uzunligi qancha? Ko'rib turibsiz, bu yerda tanga ham berib ketmoqda. Antarktidada nechinchi yil ekspeditsiya uyushtirilgan Antarktidaga? Bu yerda 1820. Toshkent globusining balandligi qancha? 1492-yilda kim Hindistonga ekspeditsiya uyushtirgan? Bu yerda ko'rishimiz mumkin Magellan, Kolumb, Nasr Xisrav va Beruniy. Biz barchamizga ma'lumki, Kristofor Kolumb Hindistonga dengiz yo'lini ochish maqsadida 1492-yilda sayohat qiladi. Endi esa mana natijalarimiz 100%lik. Bu yerdan bitta tanga ishladik. Keyingi bosqichga o'tishimiz mumkin. Keyingi bosqich savollari ochildi. Ushbu dasturni Play Marketdan yuklab olishingiz mumkin. Ushbu manzilni Telegram kanallarimizda e'lon qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.